Maktabda jinsiy tarbiya darslari o'tilishi kerakmi? Yo'q, mening fikrimcha yo'q. Menimcha o'tilishi kerak. Diniy tarbiyalar o'tilishi kerak. Menimcha o'tilishi kerak. Chunki bolalarimiz katta bo'lgandan keyin ular nima kutib turganini i xolisi xolimas shu narsa bo'lishini biladi. Ну, по-моему, да, нужно в старших классах. Bizda endi boshlanmoqda, de. Men o'ylashim bo'yicha kerak. O'tilmaslik kerak deb o'ylayman. Menimcha kerak. Chunki hozir yoshlar juda ham internet orqali axborot olishyapti. Bu juda noto'g'ri. Menimcha yo'q. Undan ko'ra menimcha diniyman, shunga o'xshash dars o'tgan yaxshi-da. Bizlar musulmonchilikka to'g'ri kelmasa kerak u. Menimcha yuqori sinflarga o'tilishi kerak deb o'ylayman. O'tilishi kerak. Bolalar bizga ketmasligi uchun обязательно. Ну, должны же знать. Астагфируллах. За шариатымызга то'g'ri kelmaydi bu narsa. Конечно, o'tish kerak, jismoniy tarbiya o'tish kerak, hammasida. Ну да, желательно. В более раскрытой форме. Yo'q, men javobim shu. Agar o'tilsa ham, niyorida, deb o'ylayman. Jismoniy tarbiyami yoki jinsiy? Darslar o'tish kerak. Obязательно o'tish kerak. Yaxshi bo'ladi lekin. Yaxshi-ku, bilib qaysi o'ngga chapgani bilgan yaxshi-da. Bo'ldimi? Sağ olun.